va Islom davlati guruhi jangarilari bosib olgan Suriyaning Raqqa shahridagi askar bazasini qaytarib oldi. 93-chi og'ir texnika bazasini jangarilar o'tgan yili may oyida bosib olishgan edi. Suriyaning inson huquqlari monitoring markazining so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, kurdlar qo'shini Islom davlati tashkiloti nazorat qilib turgan hududni asta-sekinlik bilan qo'lga olayotganini ma'lum qilishdi. O'tgan haftada jangarilar Tel-Abyad shahrini qaytarib olishgan. Jangarilar shahar orqali Raqqa bilan Turkiyaning chegara yo'llarini nazorat qilib turishibdi. AQShning huquq himoya qilish organining xodimlari Janubiy Karolina shtatida 19 yoshdagi Islom davlati guruhi a'zosini qo'lga olishdi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, Jastin Sullivan Islom davlatiga qo'shilganiga ko'p vaqt bo'lgan emas. U jangarilar bilan birga olishuvlarni rejalashtirayotganini ma'lum qildi. Jastin AR-15 rusumidagi vintovka bilan amerikalik fuqarolarni o'ldirishni qasd qilib yurgan. U rejalarini hamda urushga tayyorgarlikdan o'tganini tan oldi. Hindistonning Mumbay shahrida qalbaki spirt ichimliklardan zaharlanib halok bo'lganlar soni 100 nafardan ortgani aytilmoqda. Shahar politsiyasining ma'lumotiga ko'ra, bu ishga aloqasi bor deb gumon qilingan 7 kishi qo'lga olindi. Ular qalbaki ichimliklar tayyorlash bilan shug'ullanishgan. Shu bilan birga sotuvga chiqarilgan barcha ichimliklar rastalardan olindi deya qo'shimcha qilishdi. Bu kabi spirtli ichimliklardan ommaviy zaharlanish bungacha 2004-yili ham ro'yxatga olingan bo'lib, 100 dan ortiq odam olamdan o'tgan edi. Hozirgi vaqtda 50 ga yaqin fuqarolar kasalxonada davolanishmoqda. Bu bo'yicha tergov ishlari olib borilmoqda.